Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning bir kunlari. Abdulaziz Usmon. Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning bir kunlari. Abdulaziz Usmon. Nabaviy suhbat zavqi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlariga keltirilgan mevani ko'rib xursand bo'lar. Madina ekin tikinlarini barokatli qilishini so'rab Allohga duo qilar. Va masjid atrofida yurgan yosh bolalarni chaqirib, mevalarni berib yuborardilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Sahobalar ilk pishgan mevani ko'rishsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga olib kelishar, u zot ularni qo'llariga olib, "Allohim, bizga mevamizni barakali qilgin. Bizga shahrimizni barakali qilgin. Bizga soyimizni barakali qilgin. Bizga muddimizni barakali qilgin. Allohim, Ibrohim quling, Xaliling va Nabiyingdir. Men ham quling va Nabiyingman. Ibrohim Makka uchun duo qildi. Men esa u xuddi Makkaga duo qilgani kabi Madina uchun duo qilaman", deb duo qilardilar. So'ngra o'sha atrofdagi eng kichkina bolani chaqirib, mevani unga berardilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ziqna va injiq emasdilar. Sahobalar hazillashsa, ular bilan birga qo'shilib kulardilar. Yohida o'zlari ham rost hazil qilib turardilar. Lekin bu bilan majlisdagi viqor o'z haybatini yo'qotmasdi. Hazillariga aslo yolg'on yashiqni aralashtirmas edilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bir kuni Nabiy sallallohu alayhi va sallam gap boshladilar. Jannat ahlidan bir kishi Robbidan ekin ekishga izin so'radi. U zot, "Axir xohlaganing muhayyo emasmi?" dedi. U, "Shunday, lekin men ekin ekishni yaxshi ko'raman-da", dedi. U urug' sepdi. Ko'z ochib yumguncha ular unib, qat ko'tarib o'rimga kelib, tog'lardek bo'lib ketdi. Shunda Alloh, "Ol, ey odam bolasi. O'zi seni hech narsa to'ydira olmaydi", dedi. Oldilarida bir sahroyi kishi bor edi. O'sha arobiy, "Allohga qasamki, u yo Qurayshlik, yo Ansoriy bo'ladi. Chunki o'shalar dehqon, biz esa dehqon emasmiz", dedi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam kulib yubordilar. Bir kuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga bir sahobiy kelib, "Ey Allohning rasuli, menga ulov bering", dedi. U zot, "Senga minishing uchun tuya bolasidan beraman", degan edilar. "Tuya bolasini nima qilaman? Unga minib bo'lmaydi-ku", dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tabassum bilan, "Axir miniladigan katta tuya ham aslida tuyaning bolasi-ku", deb hazillashdilar. Shunda sahobalar kulib yuborishdi. Shuningdek, Nabiy sallallohu alayhi va sallam majlislarda istig'for aytar. Sahobalar u zotning aytgan istig'forlarini sanashardi. Misol uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam suhbat majlisidan turib ketayotganlarida, "Robbi ighfirli va tub alay innaka antat tawwabul ghafur" deb 100 marta aytar edilar. Duoning ma'nosi: "Robbim, meni mag'firat qil va tavbamni qabul et. Zero sen tavbalarni qabul qiluvchi g'ofur, kechirimli zot". Bu majlislar faqat sahobalar bilan suhbatlashish uchun tashkil qilinmasdan, balki boshqa o'lka va diyorlardan kelgan mehmonlarni kutib olish uchun ham mo'ljallanardi. Kunlarning birida Muzor qabilasidan bir necha kishi keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ularning kiygan kiyimi va holidan kambag'alligini bildilar-da, Ansor va Muhojirlarni ihson qilishga chorladilar.
Ko'p o'tmay oziq-ovqat va kiyim-kechakdan iborat ikkita katta uyum hosil bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu narsalarni muzorliklarga hadiya qildilar. Mashhur hadisda bayon qilingan oppoq kiyimda Jabroil alayhissalomning kelishlari aynan mana shu doimiy tashkil qilinadigan tonggi majlisda bo'lgani ehtimoldan yiroq emas. Gohida bunday majlislarga bir qavm yoki qabila nomidan elchi bo'lib, dinni o'rganib, qavmiga borib o'rgatishni qasd qilgan kishilar ham kelishardi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar: "Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan masjidda o'tirgan edik. Tuya mingan bir kishi kirdi-da, masjidda tuyasini cho'ktirib, tushovladi. Keyin, "Qay biringiz Muhammadsiz?" dedi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ular orasida suyanib o'tirgan edilar. "Mana bu suyanib o'tirgan nuroniy kishi," dedik. "Ey Abdulmuttalibning o'g'li," dedi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam, "Senga javob berdim-ku," dedilar. "Men sizdan savol so'rayman va so'rashda talabchanlik ham qilaman. Mendan achchiqlanmang," dedi. U zot, "Istaganingni so'ra," dedilar. "Robbingiz va sizdan avvalgilarning Robbi haqqi so'rayman. Odamlarning barchasiga sizni Alloh yubordimi?" dedi. "Ha, Alloh haqqi," dedilar. "Sizdan Alloh haqqi so'rayman. Bir kecha kunduzda 5 vaqt namoz o'qishimizni sizga Alloh buyurdimi?" dedi. "Ha, Alloh haqqi," dedilar. "Sizdan Alloh haqqi so'rayman. Yilning mana shu oyida roza tutishimizni sizga Alloh buyurdimi?" dedi. U zot, "Ha, Alloh haqqi," dedilar. "Alloh haqqi so'rayman. Ushbu zakotni boylarimizdan olib, kambag'allarimizga taqsimlab berishingizni sizga Alloh buyurdimi?" dedi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam, "Ha, Alloh haqqi," dedilar. Shunda u kishi, "Siz keltirgan narsaga iymon keltirdim. Men o'z qavmimning elchisiman. Men Banu Sa'd ibn Bakrlik Zimom ibn Salabaman," deb ketdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam sahobalarga, "Bu dinni yaxshi angladi. Sodiqligida qolsa, aniq jannatga kiradi," dedilar. Bu nabaviy majlisda sahobalar imkon qadar ishtirok etishga urinishardi, lekin hamma ham har doim hozir bo'la olmas edi. Shuning uchun ular o'zaro kelishib, navbatma-navbat ishtirok etishardi. Ayrim sabablarga ko'ra kela olmagan sahobalar sheriklaridan majlisda aytilgan masalalar haqida so'rab bilib olishardi. Xususan Madinaning chekka joylarida yashaydigan sahobalar sherigi bilan kelishib, bir kun u, bir kun bunisi kelib ketardi. Xuddi shunday holat Umar radhiyallohu anhuda ham bo'lib turardi. Bu haqda Umar radhiyallohu anhuning o'zlari shunday deydilar: "Men bir ansoriy qo'shnim bilan Banu Umayya ibn Zayd yerlarida edik. U yer Madinaning avoliylaridan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga tushishda navbatlashar edik. Bir kun u tushardi, bir kun men. Qachon men tushsam, unga o'sha kunning xabarlarini, vahiy va boshqa narsalarni keltirar edim. U ham qachon tushsa, xuddi shunday qilardi. Ansoriy tanishim o'z navbati kuni tushdi. Keyin qaytib keldi va eshigimni qattiq taqillatib, "U shu yerdami?" dedi. Qo'rqib ketib, oldiga chiqdim. "Juda ulkan ish sodir bo'ldi," dedi. Keyin Hafsaning yoniga kirsam, u yig'layotgan ekan. "Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizlarni taloq qildilarmi?" dedim. "Bilmayman," dedi. So'ng Nabiy sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kirib, tik turgan holda, "Ayollaringizni taloq qildingizmi?" dedim. U zot sallallohu alayhi va sallam, "Yo'q," dedilar. "Allohu akbar," dedim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bunday majlislarda oddiy bandadek o'tirardilar. U zotni sahobalardan ajratib turuvchi alohida taxtlari yo'q edi. Shuning uchun badaviy, uzoqdan kelgan kishilar u zotni oddiy sahobalardan ajrata olmas va "Oralaringizda Abdulmuttalibning o'g'li kim?" deb so'ragan hollari ham bo'lib turardi.